assalomu alaykum hammanlarga universal oshxonaga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan bahorgi va yozgi salat tayyorlaymiz juda judayam mazali tez va oson tayyorlanadi bizga qizil karom kerak bo'ladi qizil karomni man yarmini ishlatdim mayda somoncha qilib to'g'rab olamiz oilanglarni katta kichigiga qarab foydalanasizlar albatta kim oilasi ko'proq bo'lsa ko'proq tayyorlashinglar mumkin endi yarimta qizil bulg'or qalampirini mayda qilib buni somon ham somoncha qilib to'g'rab olamiz 2 dona bodring 2 dona bodringni ham somoncha shaklda to'g'rab olamiz hammasini idishimizga solib 2 dona pomidor pomidor faqatgina usti qismini to'g'raymiz ichidagi yumshoq joyini olib tashlaymiz unisini to'g'ramaymiz chunki salatni juda judayam suvli qilib mazasini suvga chiqarib yuboradi buni ham somoncha qilib to'g'rab olamiz bir dona qizil sabzini qirg'ichdan chiqaramiz xohlaganlar qo'lda mayda qilib to'g'rashi mumkin qirg'ichi yo'lab uchta to'rtta chesnokka donasini mayda qilib to'g'rab olamiz ko'kat soldik ko'katni xohishinglarga qarab kam ko'p solishingiz mumkin man kashnich bilan ukrupdan foydalandim endi tuz solamiz tabimizga qarab salatimizga kashnish urug'ini maydalangani uksus to'qqiz o'n foizligidan uch choy qoshig'ida soldim o'simlik yog'i solsanglar ham bo'ladi Men zaytun yog'idan soldim oxirida ko'katlarni solib yaxshilab aralashtiramiz aralashtirib bo'lganimizdan keyin 10-15 minutga qo'yib qo'yamiz salatimiz tayyor bo'ladi ko'rinishi ham ishtaha ochar mazasi ham juda ham zo'r bo'ladi qizil karomdan tayyorlangan salat juda ham shirin bo'ladi juda ham chiroyli va mazali salat tez tayyor bo'ladi iftorda taomlarni yonida tortishinglar mumkin dasturxonga yoqimli ishtaha hammanglarga tayyorlab ko'ringlar albatta sizlarga ham yoqadi degan umiddaman fikr mulohazanglarni albatta yozib qoldiringlar keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar